Hurmatli kuzatuvchilar, bizdan shuba xarid qilsanglar, shu va shunga o'xshagan mana bu yerda har xil modellar bor. Original пуховик larni sizlarga bonus sifatida qo'shib beramiz. O'zinglar tanlab olsanglar ham bo'ladi. Uzuni ham, kaltasi ham bor. Sizlarga hozir bitta-bitta обзор qilib beramiz. Keyingi modelimiz shunaqa необычный цвет da bo'ladi. Buni 3 xil rangi bor. Капюшон li model. Juda ham yengil bo'ladi bu kurtkamiz. Hozirgi kurtkamiz qora rangi bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli ko'rinadi kiyganda.